Acele bir çöle mele çaptan sonra laçı böyle laçtı basıyorlardı diyor. Yaman ben sakı oramandan sonra görsen. Ben ne laçtı basıyorlardı. Mette mihnet o çaptar bas bunlar. Bu, bunlar mal. Yani hazı öğretler diyor. Ben hiç ne on bilirsin. Dükü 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 bu üyde ailem çıkardı diyor. Hani itti. Ake bitti tutayım koy böyle yapma. Maş acele bitti ailemi yayra var yaptı keç keç. Bitti. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh shopingida sotiladigan shved paroda sigirlarimiz, bo'g'ozlarimiz bor ikkita. Biri shved, biri bo'g'oz, biri sigir. Shularning narx-navosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba sanamiz 17 aprel 2024 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. Xulosa, Shomurodlar xonadoniga kelamiz, ikkinchi video. Xormen Shomurod. Aka, tushunyapsiz? Tanjon sog'mi? O ko'tarib olayin, isib ketsa ham bu mikrofon uchun. Ishlayapti. Tella olamiz. Ikkinchi videoda ham chiroyligini. Ha, aka mana. Bo'g'oz, yana shved aka i Qirg'iziston toza qirg'iz shved bolasini ovoz. Bolasini ovoz. Otangga qol, turdi qarang. Omad turishi ham boshqacha ekan. Savayski toza shved. Shved deganlarga shved bo'g'oz. Shu nomlarga telefon qilib olasizlar, arzon qilib beringlar. 33-894-84-84 33-874-84-84 Doim shunaqa sigir olaman, bo'g'oz olaman deganlar telefon qilsa ham xohlasa arzon qilib beriladi. Ma'lumotlarni sigirni sog'ilishlargacha ko'rsatamiz. Hamma ma'lumotni ko'rsatamiz. Bizda ko'rsatmaydigan narsa yo'q, aka. Biz nimani yashiramiz, aka? Boshlardingmi masalan? Boshlardingmi? Boshladingmi? Bo'g'ozdan. Bo'g'ozdan kelaylik. Shved bo'g'oz deganlarga birinchi bo'lib bo'g'ozdan boshlaylik, keyin sigirni ko'rsatamiz. Bolasini ovoz zo'ridan. Xo'sh, naqa tishini ko'rsataylik, aka. Ha, mol kelas aka. Bu aka buni bitta asosan tipi bunga 4 oy bo'ldi aka. Kelganiga. 4 oyga bordi bu. Dehqonchilik o'sha qanday? Ha, bu pashta dehqonchilik aka. Bu mol. Ha. Bu mol ancha bo'ldi olinganiga. Hozir bitta shu ola mol qol javob berib olasiz oxtaga. Aysa ana ikkinchi de shvetmi? Ha. İkinci de shvet sotildi aka Andijonga Suhbatilloh aka degan odamga. Video davomida sotilgan. Uchinchisi ham sotildi. Birinchisi qoldi aka. Ola hozircha. Ola sigirimiz savdosi bo'lyapti. Xo'p, xo'p. Sotilib qolsin bular. Xo'sh, aka, 15 ta suti bor. 15 ta o'zi biz olib kelganimizda ham bolasi bilan kelgan bu zohdagi. Novos bolasi bilan kelgan, 10 ta sut bilan kelgan. O'zi suti beradi. 5 oyligida. Ha, 5 oyligida shuncha. 5 oyligida 10 ta bilan kelgan. 15 ta bergan. 15 ta xudo xolasa tiniqqa javob aka. Tishini ko'rsatdi. Oy kirgan-a buni? Ha? Oy kirgan. Ha, ha, 10 kunligi bor yo yo'q. Tapaloq sigir, dorasi eti bosh baland, yelinlari ham chiroyli. 3-sini tug'al ekan, kuragi 8 kurak ekan-a. 8 kurak menimcha ozgina kichik edi, bilmayman. Nimaga 8-inchilar kichini? Endi aytayotgan bo'lam. Mashina. Qaysi biri edi? Momida, mana aka, mana. Bunday qilaylik mana. 8 kurak endi bo'lyapti yoki 8 kurak bo'lgan? Mana, 8 ta do'raylik. Katta ekan. 8 ta do'raylik. Qonnidagi 4-inchisi yo 3-inchisida aka. Do'raylik. Ha, menga 3-inchisini bergan yonidagi bolasini. Buni aka, buni opamga o'tib ketgan bu. Ashi kelganda. Sog'ib ishtirasa, 7 oylikdan o'tgandan keyin to'xtatishdi. O'zlari to'xtatishdi. Ha, bu beraveradi. Atak soqqanda berilaveradi. 7 oydan oshiqroq sog'ilibdi-da. 7 oy, yo, 5 oylikda kelib 2,5 oy sog'ildi. 10 ta bexato 10 ta bu mol sut berib turdi zohdagi. Bu mol xudo xolasa aka mana, o shalvarni olingda aka. Bu mol yaxshi shandali mol ekan-a. Aka mana qara. Buni sizda agarda to'g'risi qo'shari 10-15 ta. Aka bu qo'shadi. Endi aka ochilgan paytida rasa zohdagi. Mo'n qara. Yuvosh yaxshi. Mana yuvoshligi aka mana taxsa umuman orqada yelinlar qaray. Yelin baraka yelinlar bor ekan. O'ta barakali. Hamma yo'q usta ekan. Hamma yo'q usta. Chiroyli ekan. Hamma yo'q usta. Taxminan 10 kunda atrof tug'adi. Yuvosh 10 kunga borib bormay tug'ib beradi. Ha, baland ekan. Ha, toza shved. Keyin bexamligi ham yoqadigan. Ha, bexam bo'l semiratda faqat. Ha, shunaqa. Bu man qarang ozmadi shuncha sut berib ham. Mol e'tiboshi yaxshi ekan. E'tiboshi zo'r. Andijondan aka, Andijondan kelgan bu. Ashu paytda? Ha, Andijondan Xo'jaoboddan kelgan bu aka. O'sha Andijonni moli. 1.25 bilan 1.30 atrofida. 1.30, 1.30 atrofida. 1.25 bas bu. 1.30 da 1.30 atrofida chiqsa ham kerak. Bo'y baland. Ha, tug'ib beradi xudo xolasa aka. Hali kechagindaqa mana tug'ib bersa 2 million 3 million arzonda. Xudo xolasa. Ha, tug'dirib beraman aka. Agarda o'ylanganlarga tug'dirib ham berilami? Ha? Kelishib olinsa. Ha, bir 5 million tashlab bersa
5 million tashlab bersa, to'ldirib beraveramiz aka. To'ldirib beraveradi. Ha, to'ldirib beraveradi. O'ylanganlarga, bo'lmasa shunday o'zim to'ldirib olaman deganlarga. Ha, bularni aka mana kecha berdim-u 24 ga. Shunaqa. Bularni qarasam shart emas aka, bu o'zi lopida tug'adi. Yo'ldosh ham hali bu xashaki mollarga o'xshab ja cho'zmaydi. Poppayt tug'adi, poppayt yo'ldosh tushadi. Xolasi oson bo'lsin. Ha, bu qonni yaxshiligini ikki yoqqa chiqqan ekan. Ha, bu jo'mas yaxshi berganim yo'q, yana qo'rqib. Endi qo'qiyapman-da, uni ko'p berib bo'lmaydi-da. Bu ozga bolani qisib qo'yadi. To'g'ri. Pulini necha pul? Sal och qoringa turgani yaxshi bo'g'ozda. Yaqinlashganda. Yaqinroq qilib ayting pulini, arzonroq qilib. Aka 22 gacha kami bor. 22 gacha kami bor. Bolasi bilan 28 ga olingan. 28 ga olingan. Bolasi bilan 28 ga olingan. U aytilaveradi-da bizda naqasi yo'q. 28 ga bolasi bilan olingan. 22 emas, 19.50. Ay, yedi bu bari ya suysa. Zota ye. Hafta da çiket dedi gel gel. Bunda bana. Ha, aga. Kecha bittasiga gapirinsam gapirmadiz. 20. Yo, aga 21 dedi. 20 dedi. Yo, 20 desa aga. 20 yar. Mo qara ya, aga, mo jonivorni qarang, mo qarang. Aga, T-Force 15 millionga beraman. 20 million, 20 million 500 000 deylik bo'p. 20 million 500 000 deylik. Aka, 500 000 deylik. Mo'jali 20 da. Mo'jali 20. O'tib berasiz. Ha, xul o'tib beraman, xudo xolasa, aka, o'tib beraman. Xudo xolasa. Alo. Alo. Xudo xolasa 20 million 500 000 so'm stakasi vodiy bo'ylab bor. Ha. Kelishsa O'zbekiston bo'ylab jo'natib olinglar. Ha, mana kelishib turibmiz-ku, ko'rdingiz-ku, Toshkentdan qilyapti akamiz. Hozir bitta ma'lum qolganda, telefon qilsa, ana qilib turaman oma, syomkadaman deb turaman aka. Mana yana qilyapti aka. Olavering. Xohlasa 20 million 500 000 so'm kam bor. Navbatdagi ikkinchi sigirimizga, buni bolasi Novvoz Qirg'izistondan kelgan shved shxozlarga. Bolasi necha kunlik yoki oylik? Bolasi aka Rumni 20 kun bo'ldi. Bolasi lekin zo'r katta bo'lgan. Bola dahshat aka. Bitta sutini qo'yib beraman jonivor. Ali hozir aytadi-yu, menga nom bersang, dugi-dugi-dugi bu uyda aylanib chiqadi deydi-yu, ali itdi. Aka bitta tutayni qo'yib beryapman, mana shu agar o'tda aylanib yayrab boryapti kechgacha. Bitta tutayki kayib qilyapti mana shu o'zi. O'n uzun ekan mol. Ha, zo'r to'yiyapti demoqchiman. O'simi bor, o'sadigan mol, 20 kunlik bo'lgan zo'r katta bo'libdi ekan. Buni ham chishni ko'rdik. Bu ham shunaqa 8 kuragi. Chishni ko'rsatib qo'yamiz aka. Undan kelgan. Shved, 3-sinf 98, 3-chi bolasi bo'lsa kerak yondagi. Chishiga qaraganda shunaqa. Mana bardag'i bor mana aka. Mana katta katta u 8-da kichkina 8-da. 8-da aka. 8-da baland ekan lekin. Bo'yi buniki ham shu burun tishqada. Endi bu tishda deng, bu tishni tars olgandan keyin haligi 6-ta tishdan yonidagi 2-ta tish mashincha pas bo'lsa nimani hal qiladi? Yetib bo'lsa nimani hal qiladi aka? 8-da deyaveringlar. Men aytdim-ku aka mana. Aka shunga guvohlar bor. 96 yil mol bor ekan. Andijonda aka. 96-yil mol ekan aka, turibdi mol. Mol mana shunday turibdi aka. Chi yo'q unda, uni yilidan ma'lumda uni chi yo'q. Lekin maza qilib sovib ichyapti aka. Esida ham yo'q ekan nechta tukkan. Aka endi bu hozir endi 3-ta tukkan bo'lsa. Endi 3-ta tukkan. Buni yana aka oldinda hali nima deydi Zohid aka, bittasini aytib beringiz videoda aka. Qarang, bu aka bu ham bir haligi nima deydi? Xotinni singarida bu ham. Yaxshi qarasangiz cho'zilaveradi aka. Qomat tashlamaydi aka. Yaxshi qarasangiz aka ketaveradi. 10-ta 15-ta tug'averadi aka. Bir xilgi mollar. O, esingizdami atti? Yo'li nima undek. 7-ta tuqqan mol. Tishi 8-ta. Aka hali yumshoq qilib berganda endi. Aka zo'r qaraganda kunjara bergan, atalalar bergan, tish ketmagan. Ha, bu aka kosmetologini hamma yo'ni qilib tursa aka. U ketaveradi, u tishida basga, molga zo'r qarasin, 10 tog'sin bolasini olaveradi aka, bilasiz-ku o'zingiz. Bolasi 20 kunlik 3-chi bolasi Qirg'izistondan kelgan shved shxozlarga shaqlari ham yarashgan. Jamolingizni ko'rsatingiz-chi. Nechta sut beryapti hozir bu? Aka 13-ta sut. 13-ta beryapti? 13-ta. Oke, mo qarang, mo jamolni qarang, mo qarang aka, jamolni ko'rsating. Shoxlarni qarang, buni kelgan ana qarang. Qarang. Aka, assalom. Bu ko'rinishlar chiroyli haqiqatda. Dahshat. Sifati zo'r. Qancha borsa boru, molxonani hali og'ilga ham ko'rk berib turadi. Berib turadi. Puli necha pul? Puli aka bomba qilaymi? Ha, bu eshitirichi. So'ramaysizmi, ko'p so'ramaysizmi? Bo'ladigan qilib aytsiz, so'ramaymiz. Ya, sizga ishonch yo'qda baribir. Ishonch yo'qda hisobini olmaydi, hozir hamma bilib turishibdi o'zi-yu. Nabi hesab kitab qilishyapti shu. Lekin kelishganimiz yo'q. Yo'q, aka, oma mana, mol zo'xtay mo qarang. Mana. Kelishganimiz. Mo qarang aka mana. Mana mo qarang aka. Mol yuvosh, o'ta yuvosh, hozir sog'aman ko'rasiz.
mana shu hozir bitta akaga ham mendan xavotir olyapti-da, mol olib kuygan ekan, o'sha shvetni oldida Subhatullo aka. Aka, mollarim oyog'ini qimillatsa maniki. Aka, mana mana shu turish, men xijolat bo'lishmasin, men ulardan injiq olaman. Mani ham pulim pul. Men ham bekordan bekor 15 million, 18 million pulni sana bermayman-da, aka. Oson emas u bitta o'rtacha bir Jiguli'ni mashinani pulida hozir 20 million pul, aka. Men ham o'zimni o'zim tapa sana aroqdan yig'ayotganim yo'q. Men ham juda injiq olaman, aka. Mollar mana, mas qimillasa maniki, aka. 21 million kami bor. 21 million? Ha. Ha. Ha, o'z shvera. Gapiravering, aka. Hali bachalarda ovozi shirin bo'ladi, deyshadi. Ayting deydi-yu. 19 kam bor deymiz. Yo'q, zo'xta aka. 2 million olib tashlamang. Nima menga shuna qila olasiz? Qolganlarga 500 ming, 1 million. Klientlar, klientlarga 19. Klientga. Endi bu ham opoqimga sotmayman, klientga beraman. 19 kam bor deylik, bo'pti, kamiga kelish bo'ldi. Yo'q, aka, 19 ham deylik, haqiqat. Klient, aka. Ko'nasak, 19 ham ishdiz. Ana, kelasak, 19 deylik. Ko'ras, 19 kam bor deylik. Agarda juplab olaman deganga, yana ham arzon qilib bering, kelishtirib bering. Iye. Yo'q, aka, bolasi novoz. Ko'rdingiz kecha birortasi novoz, bas hammasi qiz bo'lsa, aka. Bo'pti, ashna. 19.5 deylik, jon aka. 250, 19 million 250. Ashna qilaylik, xatiyab, aka, 250 ming so'm, aka. Endi men ham jo'jabirdek jonman, aka, yemaydiryapman. Bular aka boqish oson emas, aka. Mana kamini arzon qilib beriladi. Mana go'ngni ham sotalganimiz yo'q, mana qoplab-qoplab chiqib ketyapti, aka. Bu go'ngni ham sotalmayapti. Biz oldin sotardik, hozir mana qutulsak bo'ldi deb mana buni yegani pul, orqasidagi bepul mana. Aka? Aloqa chiqib qo'ysam, yo'q, rasxod, to'g'rimi? 250 ming so'm kam bor, bolasi novoz, 3-chi bo'lsa kerak, 13 litr sut. Molni turishlari chiroqli. Yuzta shuni ko'ramiz endi. Kunjarada bo'lgan yem, go'ng yo'q, shundaga. Shuni ham sotolmayapmiz mana. Yurish turishini ko'raylikmi? Ey, zoqdagi, mana shu yerda ko'rib ko'raylik. Bo'laveradi. O'ta shashilinchda, hozir qo'lim-qo'limga tegmayapti, aka. Bo'laveradi. Mana shu yerda ko'rib qo'yamiz, a? Bo'laveradi. 33lik 894 84 84, 33lik 874 84 84. Ikkala nomerlardan Telegramlar bor. Birinchi videodagi olani qanaqa edi ekan deb eshitganlar, o'ylanayotgan bo'lsalaring, videosini tashlab beringlar, telefon qilib so'rasalar. Mana zoqdagi, mana shu yerda ko'rib ko'raylik. Olani mabodo telefon qilish kungidir, sotilmagan bo'lsa, videosini tashlab beraverasiz. Qaysini? Olani, birinchi. Ha, ha, ola, ola hozir savdo qilishyapti, Toshkentli akamiz qildi. Kimdir ulgimoqchi bo'lsa? Ha, beraveramiz aka. Mana, mana shu yerda ko'rib ko'ringiz, oxtaga mana. Aka, turishlari, ko'rinishlari, buni ham chiroqli jonivorni boyki ham chiroqli. Endi hozir ko'chaga olib chiq. Vaqt yo'qda zoqdagi telefon kelyapti. Syomka cho'zilib ketadi-da. Cho'zilib ketdi. Aka, olib borganimda siz oxtaga mana. Olib bor, bolasi qolaversin. Olib borganimda aka yetalab, hamma yo'q mana aka. Bo'ylarash 130 atrofida, lekin chiqmoqroq bor. Mol aka, mol dahshat zoqdagi. Kim olsa arziydi. Kim olsa baraka topar. Shuni olaman deganlarga to'ni to'g'ri sal yaltirab tulagan yeti baland. To'g'risi bu qo'yilma yana bu? Ha? Qo'yilma yana? Yo'q, yo'q, hayo 20 ming. Aka talab balandda. Yurib qo'ying, beri. Ko'p bo'lsa, xudo xolasa bo'laradigan bo'lsa kerak, yaqinda qochib qolsa kerak, mol zoqdagi. Mol chiroqli mol. Yurish turishlari, ko'rinishlarini ko'rsatib bo'ldik. Nihoyatda chiroqli mol. Ko'rsatamiz. Bo'g'ozda ham yurish turishini ko'ramiz. Ha, masjidda shunday qilib qo'yamiz, aka. Yurish turishini ko'rib ko'raylik. Hozir mol sog'ishim kerak, aka. Ana ikkitani sotganman, yo'lga chiqishim kerak, shofir kelyapti. Mana, yuring, masjidda. Mana, aka. Jonivorni buni ham yelini zo'r. Mana. Mana, aka. Birorta oyog'ida boshqa nuqson bo'lsa, zoqdagi. Uyda ham ko'raveradi. Men bemalol olib qolamanda unda. Uyiga borganimizda men o'tirib turaman, bemalol ko'rishib olaveradi, aka. Ko'rishib olaveradi. Ha, sog'ishib, boshqa qilishib, keling. Mana. Jonivorni yurish turishi yaxshi. Oling, zo'q. Olyapsizmi zo'qdagi? Bu yo'g'onroq, endi bo'g'ozlik uchun yo'g'on ko'rinyapti, bilmayman yoki o'zi yo'g'onmi rostdan. Ha. Aloqa chiqib qo'yasiz, arzon qilib beriladi. O'zi bir-ikki marta yetalamay ham sotganman, esingizda bo'lsa, olib chiqmay qo'yganmiz. Endi ishonishaveradi, aka. Xudo xolasa. Ha. Menimcha yurish turishlarini ko'rib oldik, endi savob beramiz sizga. Hozir, hozir zo'qdagi mana, o'zingiz kelib qolgandingiz. Asa shvet togan aka. Birovdan kuyibdi-da. Men aka menga ishongan odamni telefonda. Ko'p bo'ldi, men lavzingni oldim. Olib kelaverim oldi degan odam aka menga o'o peshtaxtada aka. Olib boraman aka. Shuni sog'ib oladi oldimda. Men cho'chimasin, qo'rqmasin-da mol olgandan keyin kelsa nima olar ekan, qanaqa chiqar ekan, turarmi ekan, tepami ekan. Naqa savollar bo'lmasin. Bo'lmasin, bu men oldin olib boraman. Sog'adi, keyin pulsan edi. Xudo xolasa, mana ma'lumotlarini aniq qilib, rostdan ham Shomiroddan olsa olganlar, Shomiroddan olganlar ham shu qilib xursand bo'lishyapti. Mana qaytib ham kelishyapti. Doim shunaqa qilib olganlar
Biz ham xursand bo'ldik. Yana olamiz shu boladan videolar ko'payaversin. Guvohsiz unga. Siz ko'ryapsiz aka. Yana ko'payaversin. Qarang, zohdagi mina bo'lmayapti-da. Mina olgan yo'q-da aka. Ha. Jitsa bo'lyapti aka. Barakasi ko'proq bo'ldi. Kelyapti. Kelaversin aka. Toma-toma ko'l bo'lur deb ozgina-ozgina qolsin. Ikkitasini unaqa qilib qo'ysam tugadi-da unaqa. Biznes o'ldi. To'g'ri. Aka. Nihoyasa mana jizza qolsin aka. Ozgina-ozgina qo'yaylik. Osha o'zi bunday narsa bor-da, bitta odamni pulini olish uchun bittada olib qo'yish ham mumkin. Ha? Hamma. Ha? Yoki maydalab olish ham mumkin. Endi ertaga uni sotish ham bor-da. Eng qizig'i maydalab olganda ish ko'pdi. Masalan, 5 millionda olib qo'yaman deb kimdir bitta molni 5 millionda olib qo'y, nima desa bo'ladi, albatta qo'yadigan bo'lishi mumkin. Kimlarda endi, kimligini aytmaymiz. Bor. Ularni eslamaymiz andaja. Ha, eslamaymiz. Lekin aka odam bor zohda. 500 ming 500 mingdan 10 marta talab olgan eng shirin. Aslaqa zohdagi odam bor. Hammamiz ham o'lamiz-ku. Odam bor. O'lganda turpoqqa ko'miladigan odam bor. Odam bor, ko'ngilga ko'miladigan odam bor-da aka. To'g'ri. Odam har xil aka. To'g'ri. Kimdir o'ladi, devala ko'mib kelasiz. Kimdir o'ladi, maytda qoladi aka. To'g'ri. Etdi buni aka tiqib olib ertaga uni sotishchi aka 19 millionga olgandim men uni. 13 milliondan o'tmayapti. 14 millionga zo'rg'a sotdim. Akmal akam ham shuni deb aytadi, bilasizmi? Ha. Dehqonlar ham qachonda sotadi, uni ham o'ylashadi. U o'zi aka, u Akmal akam o'zi olgan joyida. O'sha yerda o'zi 400 ming, 500 mingga, o'sha 300 mingga ham berardi holatiga qarab. Akmal akam o'ta ko'ngli yumshoq. Aka desa 300 ming, 400 mingga beradi. Osha yerda uchrasinda men mana shu gapimga javob beraman syomkada. Hammasi eshitsin, butun quva eshitsin. Xohlasa Akmal akam bozorga chiqib sinab ko'rsin, mol olsa oldiga bor. Nech pul beray desa 500 ming bering deydi. Xo't u tillo bo'lsa, xo't aka novot olsin. Uzmay qo'yaring, sog'varaveramiz. Sog'varaveramiz. Mana. Dono, lekin bolasi yaxshi katta bo'lyapti keyin. Dahshat bola. Bolasi uzun, katta novot bo'ladi. To'g'risi bozorda bilmayman, o'rtacha moldan katta bo'ladi. Kattadan, eng kattalardan bilmayman, ja yetib olmasa ham qolishmaydi ham bo'ladi. Keling zohdak. Hozir sasilyapmiz, lekin molimiz zo'r. Yetalab tashqariga olib chiqmadik. U qarab turing aka. Pullarni ko'rib. Ketdi. Tayyormisiz aka? Qani emas, iz tushyapti. Zo'r aka. U ikkitasi aka. Pullari zo'r aka. Ha, u uchinchisi, to'rtinchisi. Hay, hay. Paqirdan qo'rqib ketdi. Uzmay. Paqirdan qo'rqib ketdi. Men uzoqroq tura olmasak, meni qo'limdagidan qo'rqayotgan bo'lishi ham mumkin telefonda. Mana zohdagi 3-chi to'rinchi. Qo'llari yaxshi-kana? Hafsida yaxshi. Qo'llari, ko'rinishlari, xohlasa uzoqdan ko'rinishi yaxshi. Uzoqroq olavering endi. Sinchi bordi-yu. O'ylashmasin. Men olib boraman. Kim bo'lsa sog'oradi aka. Chiroqli lekin mol. Endi ba'zi uzib turamiz ozgina. Ha, jitcha oling aka. Jitcha olavering, qisqa video. Bo'laveradi. Jitcha oling aka mana. U paqirni sizitganda qo'rqib ketdi-da. Ashuning uchun jitcha oling deyapman, ko'ngillariga kelib qolmasin. Ana u shvetka ham kecha dimlanib ketdi. Sal oyog'ini 1-2 marta sal bunday qilib yerdan ko'tarib qo'yibdi. Xijolat bo'libdi-da. Suhbatlarga berdim. Hozir mana shu akani uyaltirib kelaman borib xudo xolasi. Qaysi tomonga ketdi u? Andijon deyapti. Ipak yo'li deyapti-ku, Xo'jaobod tomon. Mana shaharda xullas. Andijon. Andijon. Bizga Andijon desa bo'ldi, asl Andijon tushunadi, asl yo'l tushunamiz. Mana zohdagi mana. Aka mana, u xijolat to'lishmasin. Zo'r ekan lekin tutaylar. Sedan xijolat aka. Napollari ham. Ayada uzmay qo'yingiz, uzmay qo'yaramiz. Uzmay qo'yaring, zohdagi, uzmay qo'yaring. Bitta sigir u. Mana pustoy paqirga sog'di, ko'rishsin. Bugun bitta sigir u. Bugun bitta sigir, uzmay qo'yavering aka. Nomerni ko'rsatib turing, nima deb? Nomerga telefon qilasizlar, 33lik 894 84 84, 33lik 874 84 84. Doim olaman deb, sigir olaman deganlar, sana qilib qo'ysalar, tomroq deb. Xohlasa arzon qilib beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashlab beraveradi. Keyinroq ko'rayotganlarga ham bir oymi, bir yildan keyinmi bo'lsa ham xohlasa shunaqa sigirlar bo'lyapti, xohlasa bo'ladi. Aloqaga chiqsangiz, shved deysizlarmi, ola paroda deysizlarmi, rossiyskiy paroda. Deyarli hamma sigirlardan doim bo'lib turibdi. Bozor bob, ferma bob,
deganlarga uni olasi uylariga kelishsa O'zbekiston bo'ylab jo'natib yuboriladi. Vodiy bo'ylab doim dastakalari naxlar ichida bo'ladi, xohlasa. Zohtaga ko'rdingizmi? Qayta qayta siljida shunday qoldi. Mana shunday turibdi. Umuman, aka, vaqti cho'tishmas. O'zi faqatda ham yarimini o'tkazib qo'yganga o'xshayapti. Ha, yarimini o'tdi mana. Men nimaga uzmayin deb bitta sigiri bugun. Mana shu bo'xona ko'rishib olsin. Biz nimaga uzamiz? Cho'zilib ketadi. Bugun bittayu. Mana pustoy paqirga boshladik mana. Ko'rishib olsin aka. Kimdir aytadi-da kimdir. Ular uzib olyapti-yu. Endi kimdir shunga ishonmaganlarga bu mudohalasa. Ishonmaganlar. Endi hamma uchun video qilish kerak. Ora-orada mana shunga shunaqa ko'ruvchilarda ham, kinetlarda ham o'ylash maqsadida qilinayotgan bo'lsa kerak mana videolar mudohalasa. Sizlar uchun ham mana maxsus desa ham bo'ladi. Ertalabki suti mana zohdagi. Like bosib qo'yasizlar. Bir mahalli suti. Like bosib qo'yasizlar uni olasan. Like. Barakasini bersin Alloh hammamizga. Ha. Oldi sotdingizga. Alloh baraka bersin oldi sotdingizga to'g'risi. 1 so'm qolsa ham yoki 100 so'm qolsa ham zohdagi savdogarga Xudo doim bir baraka berganda. Hali brokerga kelyapsa qopingdagi nima desa bu xurmo skitka bu deganda aldaganda pulni xurmo degan xurmoni skitkasi degan Xizr uchraganda shunaqa rivoyat borda aldab o'tib ketsa hali Xizr aytganki skitkanga baraka bersin deydi shuning uchun brokerni bosh skitkadan chiqmaydi suvda yer kelyapsa qopingdagi nima desa pul deydi bu brokerni to'g'risi men ham adashmasam Jakob bo'lgan yo'q eshitganim uni bilmaydiganlar ham bor misol uchun u asosan mevani uzdirib yetib beruvchi shunaqa broker keyin savdogar pul deganda pul topdim bugun degan 500 ming pul bor qopimda degan pulingga baraka bersin deganda o'shuning uchun savdogarda baraka bor savdogarni payg'ambarimiz ham qilganki savdoda eng katta baraka savdoda bo'ladi faqat unda to'g'ri ishlatilsa savdo ha savdoni ham o'xo qonun qoidasi ko'p aka to'g'ri ishlatilsa shunda baraka xudo xohlasa to'g'ri to'g'ri Zohdagi ettalab kustini sog'ib beryapman. Bu to'ldirajaklar paqirga? Ha, hozir yana bitta idirsak, yinisi bor-da buni. Yinisi bormi? Yinisi bor. Qo'yib beraveramiz bolasi yinisini. O'zi. Ha, shashlayapmiz. Men o'zim javob beraman. Ha, ha, 8 tali paqir. 8 tali paqirda chizig'ida. Ettalab 7 litr 6 litr bor-da suti. Ettalab kusti. Kechki payt 6 litr, 5 litr shunaqa. U nima desa bo'ladi? Ertalabdan kech payti o'zi farqi deyarli bo'lmay qoldi shekilli. Ha. Kun ham uzayib qoldi. Uzayib qoldi, ha. Kun ham uzayib qoldi. Mana aka. Mana. Mana shu joyda qoldi, mana mashmashda sog'di mana jonivor. Ha. Shuta aka. Mendan ham qo'rqib shekilli. Ha, sizdan qo'rqib ketdi shekilli. Telefonni qo'limni shovib olsam, kaltay deb o'ylashim mumkin. Ha shunaqa. Qo'yuqligi to'g'ri ekan-a? Qaymog'i ikkisini uradi. Suti ham qo'yuqligini ko'rdinglar, sut qo'yuqligi yaxshi, yuvoshligi ham ko'rinishi zo'r. Mana erkak kishi bemalol sog'diki, ayol kishi xudo xolasi bemalol turaveradi. Bir ayol erkak kishi tanlaydi, lekin ayol kishini ko'pchilik ayol kishi hamma sodiraversa kerak hamma bo'ladi. Li bo'yi. Aka, li bo'yi sodir. Aka, javob beraman. Olib boraman u. Mashta. Endi men olib borgan joyda ko'pchilik ayollar sog'adi. Ayollar sog'adi. Olib keling deyman. Shunday baylab qo'g'ib turaman ustida sog'ib oladi. Tepsa Tepsa pul yermasin. 33lik 894 84 84 33lik 874 84 84. Telegramlar bor, telefon qilsanglar, Telegramdan yozsanglar ham javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalarni chog'langan Alloh baraka bersin. Zohdaga mashmol manondan kuchlimi? Qaysi mol? Mashmol undan kuchlimi? Ovuk ko'rinadi, yo'q ona. Ha, bu aka bu molni aytayapman, bolaligida kelgan, bolasi bilan kelgan. Buni hozir mo tug'ishida 17-18 ta ham chiqadi. Ajoyib emas, chiqarib olsa. Xudo xolisa chiqadi. Yaxshi odamni qo'lyapsiz. Biz nimaga? Biz nimaga bunaqa qilamiz? Mana sababini ham aytib ber, mana yaqin bo'g'ozda olib kelib sotyapman-ku. Menda tug'dirishga hozir danlayman, men sharoitim yo'q mana. Mol ko'payib ketyapti-da. Baytda u buni tug'ib bo'lgan bolasi baytda 10 kun bo'sh yurmasa bo'lmaydi. Kechki payt birorta molni oldiga kelib bo'lsa, tapay tepib bo'lsa nobutda u bola. Yezib bo'lsa deng. Ha, o'shuning uchun men aka 1 million, 1.5 millioniga qaramayman-da, lekin maksimal bolasi yoniga tushib qolsa 24 million. 24 million, 25 million. O'sha mo sharoit bunaqaligi uchun aka kimdirga beraman, tug'dirib olsin, mana kecha mana Zulfiqor akam tug'dirib olibdi-ku mana novos. Tushunsin, gari foydani yaxshi qilsin. Foyda qilib olsin. Ashmol mana kecha bordim aka. Bola tushibdi oldiga ko'rdingiz, dollar svet tug'ibdi. Endi ashini hozir men o'sha bersa hozir o'sha mol 28 millionda. Aka 28 millionga sotaman ashim oldi. 24 ga berganman. Tug'dirdi 3-4 million arzon qoldi. Buni ham o'sha tug'dirib olsa aka, mana bola tiqilib turibdi mana. Bola nihoyatda katta, bular bolani katta beradi mana.
Bola tıkılıp durup. Bolası zor basa gerek. 3-4 gün ya 10 gün. Ona gece gelip et diyor. Bunu hem tezrak tuğanı yankı lavabarı verirler diyor. Persepke çıksa yakınlaşadı. Belki tezlaşık etip olay. Tezlaşık etip olay. Doğulası oyenlerine, satkenlerine Allah'a baraka versin. Üler zige beşik asit. Borsan kanalımıza mehman olup görüntüken bu sulan like basıp koylar. O aşkegin. Obuna olup koysun. Sizlerge çıkarıp oraya etken videolarımız birinçilerden olup bu arada. Like basıyla. O, madde mihnet olu yaptı. Like basıyla. Like arz edigen video. Like, Ali, ne var? Kokonlamış. Kaptar bakan yamada. Like basıyla. Dedi. Kaptar bakan yaman körü oraman da. Acele ucelemele kaptar zor. Like basıyla. Like basıyla. Dedi. Yaman mazak oraman da. Şunu görsen. Like basıyla. Madde mihnet o. Kaptar bas bunlar. Bunlar mal bunlar. Like basıyla. Kaptar ye basıyapsılar. Sağ olun, selamet olun. Hemen en kattakın rahmet olun.